70 yıldan buyon Xitoy ishg'ol ostida turayotgan Sharqiy Turkistondan ayrilib, Turkiyaning Bursa shahrida o'qiyotgan Uyg'ur o'quvchilar vatanda har hit namozdan keyin o'ynaladigan an'anaviy samo usulini bu yil hit namozdan keyin Bursada o'ynadi. Ulug' jamiyada hit namozini o'qigandan keyin Ulug'daq universitetining Uyg'ur o'quvchilari jami oldida 400 yillik an'ana bo'lgan samo selib, bursaliklarning qizg'in olqishiga erishdi. İşğalçı Xitayning Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlarini dunyoga pash qilgan kishilardan biri bo'lgan Sayrugul Savitbay Qozog'istondan ayrilishga majbur bo'ldi. Sayrugulning advokati Ayman Sayrugul va oila a'zolarining 3-iyun Qozog'istondan Shvetsiyaga ketganligini bildirdi. Sayrugul o'tgan yili aprelda Sharqiy Turkistondan Qozog'istonga qochib chiqqan bo'lib, Xitoyning yig'ilish lagerlarining apti 5-sini ichib tashlagan. O'tgan yili avgustda Qozog'istondagi bir sud mahkamasi uning Xitoyga qaytarilmaydiganligini, lekin Qozog'iston fuqaroligimi berilmaydiganligini e'lon qilgan edi. Bu sababdan Sayrugulning Shvetsiyaga ketishga majbur bo'lganligi ma'lum. Ak Partiya İstanbul Millet Vekili Mustafa Yenaroğlu ommaviy taratquv hisobida Murat Ulkerga norozilik bildirdi. Murat Ulkerning Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar uchrayotgan zulmlarga pisand qilmasdan biz Xitoyning yinida deyishiga qarshi jamoat fikrining noroziligi kuchaymoqda. Yenaroğlu Xitoyda Uyg'ur va boshqa musulmonlarning turli zulmlarga uchrayotganligini ta'kidlab, Xitoydagi tilga ilingan musulmonlar doim radikallik bilan bir tayoqda haydalmoqda va kollektiv shaklda yo'qotish siyosatiga bahona ko'rsatilmoqda dedi. Xitoyning Shangang alayda ma'muriy rayonida Tiananmen voqeasining 30 yilligi munosabati bilan bu voqeada qonli qirg'in qilingan 10 minglarcha kishini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Faoliyatni uyushtirgan Shangang ittifoqining bildirishicha, faoliyatga qatnashgan 180 mingdek kishi Viktoriya bog'chisida o'lganlarning ruhiga atab sham yoqqan. Saqchilar qatnashgan kishi sonini 37 ming deb e'lon qildi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan sayohat ogohlantirishida Xitoy fuqarolari Amerikaga borsa qo'lga ilinish, so'roq qilinish va amalli xodimlarining nachar muomalasiga uchrash ehtimoli borligini ta'kidladi. Ogohlantirishning yil oxirigacha kuchga ega bo'lganligi ma'lum. Afg'onistonning shimolidagi Bag'lan o'lkasining Nahrayn noyisida hit namozdan keyin masjid darvozasi oldida yuz berilgan bomba hujumida 2 kishi hayotidan ayrildi. Hujumni biror tashkilot ustiga olmadi.